Otiti o'sha 10 tadan oshiq so'zi bor. Narmodasini anaqasi bo'ladi, aka, buni? Ko'zidan bilinadi narsa. Ko'zidanmi? Ya'ni 2000, a, bu ham? Yani bunisi 2000. Ko'rsangiz, mana shu izi, anaqa nima chiqqan narsada mana. Plombalari borda. 2018-yil bu qushimiz. Necha yil tayyor bo'ladi bular? 5 yoshda yetiladi. Mana bitta paramiz bor. Tayyor. Nima qush bu? Aleksandriyskiy. Mana noyoblardan mana manah degan qushimiz bor. Солнечный оратинка. Nechi puldan bular, aka? Narxini 500 endi dollar aytib keting. beraman parini. Pari 500 dollar. A, bunichi? Unisini ham qilib beraman 500 dollar. Unisi o'zi 550, 500 qilib beraman. Oqbosh angreliyli. 600 dollar qilib beraman, aka. Hop, narigi shuni modasi uchun emas. Xohlasangiz sharuq pari chiqadi, 800 dollar qilib beraman bularni pari. Xohlasangiz so'zi bor uni. Hop, parasi 500 dan, shundan. Ko'klarniki. Maskalar nechi puldan ekan? Maskara 400 mingdan qilib beraman. Donasi? Obunachilar 300 mingdan qilib beraman. Aka. Donasimi, parimi? Parasi. Местный qushlar, aka. Hammasi baholi. Uchun odam bilan munosabat yo'q. 2,5 ming bo'ldi. Aha, bo'pti, bo'pti. Olaman. Hop, hop, hop. Ha, ikkita qush bo'lsa anaqa qilmas ekanda, aka, bular qizg'ancha o'xshaganda bu. Bu nechi pulga olsa, aka? 2,5 ming, aka. Kelib mana shu do'kondan bemalol qushlarni eng zo'rini olib kelib tursanglar bo'laveradi.